Xo'sh, yetayam deb qoldim. Sayko sayko kirsam bo'ladi. Стоп, стоп, стоп. Bolalar, obunachilar, men YouTube'ga yana qaytib keldim va bu videoyimda meni ovozim jingichkaroq chiqib qolibdi. Video boshida o'zinglar ko'rdinglar. Shu bilan birgalikda mana shu narsani aytib qo'yishim joizki, bu men original No MC man. Bu videoda ovozim sal ingichkaroq chiqib qolibdi. Sizlardan uzr so'rayman. Bo'lmasam sizlarga maroqli tomosha tilayman. Videoyim boshlandi. Sayko, taq taq taq. Taq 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 taq. Ha, qalaysan? Nima? Endi qalaysan, qalaysan? Qachon kelding? Ha, men bugun hozirgina keldim. Ovqatini. Ha, ya shart emas, endi qishloqda mer bizga ishlar tayyorlab qo'ygan ekan, ana shuning uchun kelib ketmoqchi bo'lib keldim. Ha, aytyapti, daraxtlar chopish, qishloq yangilarkanmiz xullas. Ha, обновление degan. Chaqirib uyga ketdik. Ketdik. Uy, Uylandingmi, Sayko? Yana mana shu gapmi? O'tgan kelgan o'tgan oldin biz keluvdik seni qishlog'ingga. Mana shu gapni aytdim, endi sen aytyapsan. Ha. Короче, bo'lmasam daraxt chopishga olg'a. Ha. Yo'q, ko'ringan nima ko'ringanday bo'ldi. Ha. Bo'lmasam Ha, va mana shu joyda ana shu mening Sayko do'stimning o'ldirgan narsa ko'rinadi. Menga ko'rindi. I. I. Nima bo'ldi? Ha, yo, o'rgimchak, o'rgimchak. O'rgimchaklar ham ko'payib ketdi. Ertalabdan beri qo'rqyapman, ko'zimga narsalar ko'rinyapti. Tekshirib kelamizmi yaxshisi? Nima deysan? Yo'q. Ob-havo yaxshi bo'lib qoldimikin deb so'rayapman, sizlarda yaxshimi? Ha, yaxshi. Men bitta joyga kelyapti, biroq ko'p ekan. Xo'p. Ha, mana shu joyda men xo'p deb bekor ish qilganman va davomini o'zingiz ko'ring. Sayko do'stim qachon kelarkan? Xo'p, o'zimizni ishlarimiz bilan shug'ullanib tursak bo'lmasam, xo'sh, kutib, kutib o'tiramiz. Aytgancha sizlar videoga like bosib kanalga obuna bo'linglar. Biz yaqinda 2000 taga bo'lishimiz kerak. Bu mening katta orzuyim. O'tiramiz, kutamiz, kutamiz. Yo'q. Yo'q! Xo'sh, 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 xo'sh. Narsalarni olaman hozir резкий kim o'ldirgan bo'lsa ham qattiq bo'ladi urush. Qani? Sekin tushib boramiz, chiqamiz, chiqamiz, chiqamiz. Go. Qani u? Qora narsalar ko'zimga ko'ringandek bo'ldi degan edi. Endi ana shu narsalarni desam, ana rostdan bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Sen kimsan? Yo, o'ldirdim, baby. Короче, o'ldirdik. Bundan bunday olma ham tushdi. Yeyish xavfli deyilgan, lekin biz yeyaveramiz. Sababi bizni o'rtog'imizni o'ldirib chiqib ketgan bu. Ko'rganingizlar rahmat. Agarda ikkinchi qismini xohlasanglar, tezroq obuna bo'linglar.